سلام، سیز لندندن بی بی سی از بی کورساتونه تماشا قلیب سیز بی بی سی انگلیگلر برن من فیروز رحیمی پاکستانده کوروناگه چلنگنلر سانه آشب بارر ایکن شفاکارلر کسالخانلر طولب کتیشدن خواتر بلمقترر افغانستانده ایسا قرانتین اقتصاد یقنده تحصیل کورسات مقتر باز عزیزم آقای قرانتین بزه باز مردمزه سازم اقتصادسی باز نقص کلازه قرانتین بمزه شما سرکوزه چی بهتر برازیل کرونا ویروسدن اولگنلر سانه بویچه اوچینچی اورنده تورده جنوبی امریکانین این کتا مملکتی ده 34 مین کشی ویروس تفایل قربان بولگن پاکستان دکترلرنین آگاهلریگه کره یقنده شفاخانلر کووید که چلنگنلرگه طولب کتشی ممکن مملکت ده وقت کچه 2 مین کشی ویروسدن وفات ایتگن Bu boshqa davlatlarga qaraganda nisbatan kam, ammo yangi kasallanganlar soni tez sur'at bilan o'smoqda. Sikandar Karmoni xabar qiladi. Karachidagi kasalxonalarning maxsus muroqobat bo'limi Kuvaytga chalingan kasallarga to'la. Shaharda 15 million aholi yashaydi va atigi bir necha sun'iy nafas olish uskunasi hozirgacha bor. تیزلیگ بلن یعنگی شفاخانه‌لر قرشگه حرکت قلن مخته. اما محلی رسمیلر و شفاکارلر حکومتنین قرانتین چارلارنی بیکار قلش قراردن نارازیلر. قرانتین انگلشتیلگنیدن سون کسللر سانی توسطتن آشدی. طبی امکانیتلارمز ایتشمای قالی یابدی. کسللرنی ایپلای آلمای قالی یابمز و باشقا شفاخانه‌لرگه یبارشگه مجبور بولی یابمز. همه طبی خادملر اچون بو حالت آغر و خواطرلی رمضان حیط عرفاسته بازارلار خریدارگا توله ایده اشندن بیره ویروسنن یعنگی حالتلاری اسکن حکومت مسافانی سقلمگنلر یا که ماسک تقمگنلر اچون جریمالر کردده لیکن بو چارالارنی عملده قولش هم آسان ایمز باش وزر عمران خاننن موقعی ایسا اوزگچراق کتنی آج یان هونگه؟ کویتن اولم حالاره نسبتاً کم بولگانو چون قشاغل کسالیکتن کرا کتراق خوف دیب حساب لیده. 5 کروڑ لوگ ایسی همارے ملک میں کنگه 2 مراتبه اوقات تاپو بیشگه قربی یتمگن 50 میلیون احال بار دیده او. چین یاکی اروپا دی قرانتین ایلان کلسک اولاردن احوال نیکی چاده. اما تنقیدچیلرگه کورا کووید بوراسیدا فتنه نظریالری ترقیاتگان بیر منظرده حکومت انیق سوزنی ایتیشی شرطدیر جهان ساغلیق تشکیلاتی شفاکارلرگه ساختا کووید تشخیصینی قویش اوچون حق تولایابدی دیگن مشمشلر ترقاتیش ارتیدان بیر نیچه کسالخانهگه آدملر هجوم قیلیشگان منا بو ییرده آدملر کوویددن اولگن یقینلرینی انعناوی یولدا دفن قیلیشگه رخصت بیریلمگانی اوچون زور بیلن آلیب چیقیب کتموقدالر ular kuvit soxta deya ishonadilar. Men sun'iy nafas olish uskunasi yo'qligi tufayli olamdan o'tgan ayolning qarindoshlari g'azabiga yuz tutgan bir shifokor bilan suhbatlashdim. U xavfsizlik choralarini kuchaytirish va ogohlikni oshirish kerak deydi. Bizning ustimizga yopirilib kelib, agar kovid rost bo'lsa, nega shifokorlar kasal bo'lmayapti deyishdi. O'sha kuni boshimdan o'tgan dahshatni so'zlab ham bera olmayman. Mening erim ham doktor. Uni muhofaza kiyimisiz COVID kasallari bo'limiga zo'rlab kiritishdi. Men esa og'ir ahvoldagi COVID kasalga muhofaza kiyimisiz nafas oldirishga urindim. Tashqarida esa g'azabnok olomon. Mamlakat bo'ylab kamida 30 shifokor koronavirusdan vafot etgan. Doktorlar muhofaza kiyimlarining yetishmasligi va tashxis qo'yilmaganlar tarqatayotgan virus xavfi haqida ogohlantirmoqda. Rasmiylar esa ba'zi kasalxonalar to'lib borayotgan bo'lsa ham, mamlakat bo'ylab hali joylar borligini aytadilar. Kerakli uskunalar ham ko'paytirilgan deyishadi. Kasallanganlar soni esa ortib bormoqda. Qo'shni Pokistondek bo'lmasa ham Afg'onistonda koronavirusni yuqtirib o'z kasalligini oshkor qilmayotganlarning soni oz emas. Aynan bunday holatlar virus tarqalishining oldini olish uchun yirik to'siq yaratayotgani aytiladi. Yaqinda barcha oilasi bilan koronavirusga chalinib sog'ayib ketgan Yunusbek ogoh maslahati bilan o'rtoqlashadi. Qaroz aloyimiz birinchida men o'zim qattiq isitma, jon og'riq, tomoq og'riq, yo'tal, atsa,
yurak bu qismi ham bor edi va hamda ichib ketdi. Bular aroza aloyimi edi. Va tavsiyam shuki, ulkadoshlarimiz tibbiy tavsiyalarini jiddiy shaklda nazarda tutib, karantindan rioyat qilsinlar va hamda koronavirusidan mubtalo bo'lgan, masob bo'lgan holda uni yashirish foydali emas. Va hamda men xabarim bor, 3 oiladan 3 kishi, ya'ni bir kishi o'lgan edi. Ular mardimga aymay janoza qilishdi, uni fotiha olishdi, holbuki boshqa oila a'zolari ham musbat edi. Bu ko'p yomon, hammamiz bilamiz. Islomga ham bu to'g'ri kelmaydi. La zarara va la zirara fil islom dedi inson. Islomga odam o'ziga va boshqa birtaga zarar yetkazish to'g'ri emas. Yaxshi ish emas. Demak, Afg'onistonda o'tgan 24 soat ichida 915 kishining koronavirusga chalingani aniqlangan. 9 kishi esa bu virus tufayli olamdan o'tgan. Mamlakat bo'ylab koronavirusga chalinganlar soni 18969 kishiga chiqqan. Ayni damda korona hollari ko'payiga qaramay, shimoliy viloyatlarda hotellar va restoranlar o'z ishini boshlagani aytilmoqda. Xo'p, karantin bo'yicha shimoliy viloyatlarda yashayotgan aholi qanday fikrda? Agar bu holatga bo'lib ketaversa, koronani borligini hamma tarafdan eshitamiz bor dedi. Sarpul viloyatiga ham qarib yuzga yog'liq yog'ilyapti dedi. Musbat hodisalar. Agar mardim shu so'zga kelib ketaversa yo bozorga bo'lsa, mana bunday yog'dan birlarni ko'rishsa, maska, diskash istifoda qilmasalar yo karantin bo'lmasa, mardimga o'tishi yo naqli bo'lishi ko'p, ya'niki hammaga ma'lum mumkin. Ya'ni ko'p bir sahlu oson tariqaga o'tadi va ko'p mardimlar bundan oluda bo'lishi dehi mumkin. Karantin rafa bo'lgani yaxshi. Ham mardim ishlasa va ham jiddiy virusga tavajjuh qilsalar va virusni jiddiy olsalar. Va hamma azizlardan istaymanki, agar ishlari bo'lmasa uylarda qolsin, toki virus bahayr tezlikda xalos bo'lsa va virusni shikast bersak va undan so'ng oddiy zindagiga idoma bersak va shunday bilim yurtlarida darslar idoma topsa va maktablarda darslar idoma topsa toki oddiy zindaliklarimizga yetishsak. Ular sar bo'lgan tajovuzga qarantin edi. Ma'lumotlar juda qarantinga qo'yna qo'ydi. O'sha qarantin edi va ma'lum qarantindan qolaydi. Bolalarimizdan agar qarantin bo'lsa, o'z ma'lumotimizni sadi ifsosiga bo'l nuqs qiladi. Qarantin bo'lmasa, shu sar bo'lgan chiqib ketadi. Aholining karantin haqida fikrlari edi. Karantin sharoitlari sizning hayotingiz va iqtisodingizga qanday ta'sir ko'rsatgan? Facebook orqali biz bilan aloqa quring va dasturimizda qatnashish uchun o'zingizdan video olib bizga yuboring. YouTube'da ham barnomalarimizni tomosha qila olasiz. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Libiyaning Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan qo'llab-quvvatlangan hukumati kuchlari Tarhuna shahriga kirishga muvaffaq bo'lishgan. Tarhuna General Khalifa Haftarning so'nggi tayanch nuqtasi edi. General Haftarni Rusiya, Arab amirliklari, Misr va boshqalar qo'llab-quvvatlamoqda. So'nggi haftalarda u bir qator mag'lubiyatlarni boshdan kechirdi. Amerika Çinning bir qator texnologiya shirkatlari va muassasalariga qarshi yangi savdo cheklovlarini joriy etdi. Amerika tijorat vazirligi 9 ta tashkilotni Çinning bosim tabliğoti, ommaviy asossiz hapsga olish, majburiy mehnat va Uyg'urlar va boshqa musulmonlarga qarshi yuqori texnologiya nazorati kampaniyada ishtirok etganlikda ayblagan. Avstraliyaning bosh vaziri Scott Morrison shanba kuni odamlarni irqchilikka qarshi namoyishlarda qatnashmasliklarini ogohlantirib, koronavirus tarqalishi xavfi borligini aytdi. Noroziliklar allaqachon bir qator shaharlarda bo'lib o'tgan va hafta oxirida ko'proq rejalashtirilgan. Polis Sidneyda namoyishni to'xtatish uchun mahkamaga bosh urgan. Fransiyadagi hukumat ilmiy maslahatlarining ta'kidlashicha koronavirus pandemiyasi nazorat ostiga olishga muvaffaq bo'lgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, yangi holatlar soni March oyining boshida kuniga 80 mingdan bo'lgan bo'lsa, hozirda kuniga 1000ga kamaygan. Ammo olimlarning ta'kidlashicha, kasallikning qayta avj olmasligi uchun sinov, izlanish va karantin qilish strategiyasiga qat'iy rioya qilish kerak.
Brazilda tasdiqlangan koronavirus hollarining soni 600 mingdan oshdi. Bu Latin Amerikasi va Karoyib dengizidagi barcha hollarning yarmidan ko'prog'ini tashkil qiladi. Brazil pandemiyadan vafot etganlar soni bo'yicha Amerika Britaniyadan keyin 3-chi o'rinda turadi. Ammo eng ko'p zarar ko'rgan San Paulo shahrida hukumat iqtisodni qayta ochishni rejalashtirmoqda. Qish yaqinlasharkan odamlarga ba'zi zaruriy ashyolar, o'yinchoqlar tarqatilmoqda. O'tgan bir necha oy São Paulo'dagi qashshoq oilalar uchun mushkul kechdi. Beatrice bugun bu yerga 6 yoshli Gustavo bilan kelgan. Men ham, erim ham ishsizmiz deydi u. Bir necha hafta oldin u COVID-19 tufayli qaynotasini yo'qotgan. Koronaga chalinganlar rasman 500,000 deyilsa-da, haqiqiy raqamlar bir necha bor yuqori ekaniga ishonladi. Uyda qoling degan ko'rsatmalar. Ammo qalm rahbarlariga ko'ra, inkor qilishda davom etayotgan jamhur rais bilan bu yengib bo'lmas kurashga o'xshaydi. Ular har kuni odamlarni virus haqiqatda ham bor narsa ekaniga ishontirishlariga to'g'ri kelmoqda. São Paulo iyoloti qoq markazidagi kasallar soni ortib bormoqda. Shifoxonadagilar esa sarosimada. Enrique shifoxonada maxsus kiyim-boshlar va qo'lqoplar ta'minotiga mas'ul. Uning MATS bo'yicha ilmiy darajasi bor, ammo bugun u bu yerda. Enrique hukumat qo'l qovushtirib o'tirgani uchun ham bu ishni qilayotganini aytadi. Ular deyarli hech narsa qilayotganlar yo'q. Butunlay umidsizlikka tushib qolishgan. Shifoxonalar to'lib borarkan, ayrim iyolotlar o'z g'amlarini o'zlari yeyishmoqda. Shimol-sharqiy Marinho iyolot hokimi mana bu sun'iy nafas berish uskunalarini chindan keltirmoqda. Unga ko'ra, markaziy hukumat jarayonni mushkullashtirgan. Ular aralashishga harakat qilishdi. Bizning timimiz ahmoqona jarayonlardan o'tishiga to'g'ri kelmoqda. Xuddi bu uskunalar noqonuniydek munosabat qilishadi. Bunday munosabat ortida siyosiy vajlar turibdi. O'lim hollari ortarkan qo'rquv ham kuchaymoqda va bu to'xtatib bo'lmaydigan jarayondek ko'rinadi. BBC'de sport haberleri. Chelsea futbol jamoasi RB Leipzig hujumchisi Timo Werner'ni o'z saflariga jalb etish jarayonini boshlagan. 24 yashar Olmon xalqaro o'yinchisi Liverpool jamoasiga qo'shilishi xabar qilingan edi, lekin klub u bilan shartnoma imzolamasligini aytgan. Werner Chelsea klubiga kelasi mavsumga qo'shilgan 2-chi o'yinchi bo'ladi. Formula 1 poygasining rahbari haydovchilarning texniki timi a'zolaridan biri koronavirusga chalingisa, haydovchilar poygaga qatnasha olmasliklarini aytgan. Ross Brownning aytishicha, butun texniki guruh a'zolari o'zlarini karantin qilishlari kerak bo'ladi, ammo u sog'liq va xavfsizlik tadbirlari tufayli ijobiy sinov ehtimoli juda past ekanligini ta'kidladi. Va nihoyat, koronaga qarshi chora ko'rish yo'lida xavfsiz masofani bilish qanchalik muammoga aylanmoqda. Romaniyadagi oyoq kiyim ishlabchi quruvchisi mohirlik bilan bir chora yo'lini topgan. Odamlardan uzoqroq bo'lishga yordam beradigan oyoq kiyim. Uzun burunli charm oyoq kiyimi Yevropa o'lchovi bilan 75 nambarga to'g'ri keladi. Ularni kiygan ikki kishi bir-biriga duch kelgan. Ular orasida 1,5 metrgacha masofa saqlanadi. Bu oyoq kiyimning har biri $115 tushadi. 5 kishi allaqachon bu oyoq kiyimni buyurgan. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Internet sahifamiz bbc.com o'zbek, Facebookda BBC o'zbek Afg'oniston sahifasiga borib o'zib bo'ling. YouTubeda bizni BBC o'zbek Afg'oniston deya izlang va to'g'ridan-to'g'ri biz bilan aloqa qiling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.